xitoy tilidan a ikki daraja Assalomu alaykum azizlar bugun biz siz bilan xitoy tili darslarimizni xitoy tilini o'rganishni davom ettiramiz sizlar bilan ustozingiz nigina Laoshi. demak xitoy tilida bugun ham yana bir konstruksiyani yana bir grammatik qoidani ko'rib chiqamiz avvalgi darslarimda ham aytib o'tganim kabi bizga konstruksiyalar gap tuzishimizda muloqotga kirishishimizda juda ham katta yordam beradigan vositalar hisoblanadi bugun biz siz bilan o'rganadigan mana shu konstruksiyamiz ya'ni mana shu grammatikamiz ham eng muhim grammatikalarimizdan biri ya'ni in way suai so grammatikasi tarjimasi chunki shuning uchun ha sezgan bo'lsangiz kerak ya'ni gapimizda og'zaki nutq jarayonida ham ushbu konstruksiyadan juda ham ko'p qo'llanamiz foydalanamiz inway chunki degani mana iroglifi qavsni ichida uni o'qilishi ya'ni transkripsiyasi bu yerda esa qizil harfda ya'ni qizil rangda uni o'zbek tilidagi tarjimasi inway chunki degani keyin gapimiz dab, davom etadi va natija aytiladi shuning uchun mana shuning uchun ya'ni suoyi suoyi ikkalasi ham um, suoyida aynan ikkita uchinchi ton kelmoqda suoyi shuning uchun ya'ni gapimizning birinchi qismi sababdan iborat bo'lsa ikkinchi qismi uni natijasini ifodalab keladi endi esa misollar yordamida bugungi konstruksiyamizni mustahkamlaymiz demak birinchisi In In wo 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 yao chi fan. <écartan> yao chi fan. ya'ni chunki qornim ochdi shuning uchun ovqatlanishni istayman deb tarjima qilyapmiz in way in way degani chunki endi sababini aytamiz ana shu sababni aytish uchun biz avval in way so'zidan foydalanamiz vo i men och qoldim ya'ni qornim ochdi desak ham bo'ladi i degani och qolish i i to'rtinchi to'm bilan i och qoldim soo shifen soyi bu yerda shuning uchun endi natija ketyapti soi shuning uchun va ya'ni men ya shifen ovqatlanishni istayman yoki ovqatlanishim kerak deb tarjima qilinadi ya'ni i deb gapni birinchi qismini tugatyapti ya'ni uni sababini keltiryapti keyingisi esa soi ao shifen bo'lsa men ovqatlanishni xohlayman bu yerda natija ketyapti endi qarang mana shu gapga yana bir marotaba e'tibor qarating bundan oldingi gap bilan bu mana bu gapni deyarli ma'nolari ya'ni xitoy tilida de, aytilishi deyarli bir xil ma'nosi ham bir xil faqatgina bu yerda birinchi gapimizda inway birinchi keldi ya'ni inway so'zi birinchi ishlatib undan keyin o qo'llanildi ega bu yerda esa aksincha birinchi bo'lib ega so'z turkumi ya'ni va keyin chunki deb gapimiz davom etadi deyarli tarjimasi bir xil va wa, in way il iyo va in ay meni qornim ochdi ya'ni çün, meni chunki qornim ochdi shuning uchun ovqatlanishni istayman demak ahamiyat berganingizdek bu konstruksiyada birinchi bo'lib inwey so'zi kelib undan keyin fe'l ishtirok etsa ham bo'ladi yoki bo'lmasa birinchi bo'lib ega kelib undan so'ng invey kelsa ham bo'ladi keyingisi qarang a deyapti chunki ustoz betob bo'lib qoldi soidin shan shuning uchun bugun darsga kela olmaydi endi azizlar agar o'zbek tilidagi tarjimasiga qarayotgan bo'lsangiz birinchi bo'lib chunki din qavsni ichida beryapman nima uchun xuddi xitoy tilida ham biz o'zbek tilida har doim ham chunkini aynan mana shu so'zni aytmasdan turib sababni aytib ketganimizdek xitoy tilida ham birinchi chunki ishtirok etmasdan turib shunchaki sabab aytib ketilish hollari uchrashi mumkin misol uchun mana shu gapimizda inway losbin so'zida gapida birinchi mana inway so'zi qisqartirib kelish ya'ni tushib qolishi ham mumkin shunchaki la -shu, o'qituvchi -shu, kasal bo'lib qoldi shuning so like, uchun nima qilmadi bugun darsga kelmadi endi aksincha gapimizda chunki ishtirok etib soyi ya'ni mana so bu ikkinchi qismdagi soyi shuning uchun so'zi ishtirok etmas holatlari ham uchrashi mumkin bo'ladi unda gapimiz qanaqa bo'ladi bu neng lai ko'ryapsiza endi bu yerda gapni birinchi qismi shundoq turibdi ya'ni sabab ham keltirilmoqda iny faqatgina natija qismida ya'ni gapning ikkinchi qismida soyi konstruksiya ya'ni soyi so'zi tushib qolmoqdada gapimizda aynan bittasisiz ya'ni soyisiz nima kelyapti gap kelyapti demak biz buni ahamiyat bering chunki so'zini ishtirok ettirtirmasdan turib faqatgina so'yi bilan ham qo'llasak bo'ladi yoki bo'lmasam aksincha birinchi chunki qilib sababini keltirib olganimizdan so'ng natijasini aytishimiz uchun soyi ya'ni shuning uchun shu sababli so'zlarini qo'ymasligimiz ham mumkin endi bu so'zimizga qarang so chunki yomg'ir yog'di shu sababli ular futbol o'ynashmadi shuning uchun ular futbol o'ynashga borishmadi in dedik ya'ni chunki yomg'ir yog'di demak biz shu yerda invay so'zini aytmasdan turib ham syayula desak bo'lar ekan endi наоборот ya'ni aksincha ikkinchisida soyi so'zini ishtirok ettirtirmasdan turib ham gapimizni e, davom ettirsak bo'lar ekan yoki aksincha yana bir holati ya'ni yana bir varianti ham mavjud ikkaa ikkala so'z ya'ni konstruksiyamizdagi ham chunki ham shuning uchun so'zlarini qo'llamasdan turib ham gap tuzsak bo'lar ekan syayulo

chunki u har kuni yuguradi shuning uchun sog'lig'i juda ham yaxshi bu yerda mana ko'ryapsiz pa bu pa bu so'zi yugurmoq degan ma'noni bildirsa shen ti bo'lsa o'sha biz siz bilan tana a'zolari darsimizda ham o'tdik sog'liq tana degan ma'nolarni bildiradi demak chunki u har kuni yuguradi shuning uchun ahvoli judayam

ahamiyat bering bu yerda hech qanday chunki yoki shuning uchunni tarjimasini bermayapmiz chunki yuqorida aytganimdek aynan mana shu konstruksiya ikkalasi qo'llanilmasdan ham foydalansa bo'ladi faqatgina unda ma'nosini kontekstdan biz o'zimiz chiqarishimiz kerak bo'ladi demak azizlar bugun biz siz bilan yana bir keng tarqalgan konstruksiyalardan hisoblangan in inway sa ya'ni chunki shuning uchun haqida gaplashdik ahamiyat bergan bo'lsangiz juda ko'p hollarda biz aynan biror bir natijani aytish uchun avval uni sababini keltiramiz bajarayotgan amalimizda ham shunaqa gapirayotgan gapimizda ham shunaqa shuning uchun bu darsga inway ya'ni chunki shuning uchun konstruksiyasi bizni deyarli har bir nutqimizda qo'llaniladigan konstruksiya hisoblanadi shuning uchun albatta takrorlang chunki grammatikalarni yaxshi bilmasangiz og'zaki muloqotga ham kirisha olmaysiz demak bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi keyingi darslarimizda ko'rishguncha